Zulpa. Voy oyijon. Ketdilar. Voy. Voy. Zulpa. Assalomu alaykum. Voy Zulpa. Keling oyijon. Buvi. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat, yaxshi. Yaxshimisan? O'zingiz Yaxshi yaxshimisiz? yuribsanmi? Voy joning o'rgilsin, asal Assalomu qizim. alaykum. Yaxshi keldingizmi? Bu yerda nima qilyapsiz? Zulpa, men yomon ish qilib qo'ydim. Nima bo'ldi oyi? Seni homiladorligingni Nodiraga aytib qo'yibman. Meni kechir. Og'zimda gap turmaydi. Lap etib chiqib ketdi. Voy, oyi, kep shuni o'ylab o'tiribsizmi? Bilsa bilar, baribir uni qo'lida ishlamayapman-ku. Qani yuring ichkariga. Yuring. Yuring. Xo'p. Ketdik. Yuring. Hozir Shohrux, sen ketaver. Bo'pti bolam. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Ketdik. Yuring. Ketdik. Ketdik. Yur. O'ziga piyola olib kelmadingizmi? Yo'q, bilasiz-ku, men kechasi choy ichsam, ertalab yuzlarim shishib ketadi. Oling, oling, oling. Bunisi boshqacha. Xitoydan olib kelib berishdi. Boshqacha bu a? Boshqacha. Yangisi shekilli. Xitoydan kelgan deyapman-ku. Rosa chanqagan ekanman a. Sizni nima xohlashingizni judayam yaxshi bilaman. Yuragim bilan his qilaman, yuragim bilan. Oh. Siz o'tirib turing. Meni sizga syurprizim bor. Juda keyingi paytda syurprizlar ko'payib ketdi-da. Dilshod aka, menga Niluni yangi manzili kerak. Tinchlikmi? Ha, iltimos yo'q demang faqat. Men u bilan gaplashib olishim kerak. Mayli, menda bor manzili, lekin o'zingiz borsangiz bera olmayman. Birga borsak mayli. Mayli, qachon vaqtingiz bor? 2 soatlardan keyin. Bo'pti, kutaman.